Keling, keling. Assalomu alaykum. Va alaykum Domla, assalom. tuzukmisiz? Tinchlikmi? Men bilan tezroq qabristonga bormasangiz bo'lmaydi, domla. Domla, kecha qo'ygan qabrimiz ustida oppoq kiyimda kimdir o'tiribdi. Insmi, jinsmi bilmadim, domla. Nabijon, siz o'zingizni bosing. Auzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Ey Alloh maxluqoti. Insonmisan, jinmisan, parimisan? Alloh izni bilan so'yla. Odamman. Odamman. Ismim Fotima. Alijon akani kelini bo'laman. Astag'firulloh. Agar inson bo'lsang, mana bu Zamzam suvini icha olasan. Agar jin bo'lsang, buni icha olmaysan. Ich, ol. Qizim, axir biz kecha seni dafn qilgan edik-ku.